Internet tarmoqlarida Toshkentda reperlar o'rtasida ishkal deb nomlangan video tarqaldi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi hodisa yuzasidan tekshiruv boshladi. Mazkur video tasvirini o'rganish jarayonida quyidagilar aniqlandi. Holat 2020-yilning 26-sentyabrida soat 15:30larda Yunusobod tumanidagi Zarafshon savdo ko'ngilochar markaz yonida sodir bo'lgan. Yaqin o'rtada xizmat olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlari janjalni ko'rib, zudlik bilan hodisa joyiga yetib borgan. Biroq janjal ishtirokchilari ichki ishlar organlari xodimlarini ko'rib qochib ketishgan. Hozirda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilib, janjal ishtirokchilarining shaxsiga aniqlik kiritilmoqda. Mazkur holat Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi rahbariyati tomonidan nazoratga olindi. Tekshiruv yakuni bo'yicha qo'shimcha ma'lumot beriladi, deyiladi xabarda.